Birinchi kundan ishlaydigan biznes. Siz uyda uxlayotganingizda ham, davlat ishida ishlayotganingizda ham indamasdan, oylik so'ramasdan pul topadigan biznesni man sizlarga hozir ko'rsataman. Mana bu biznesimiz. Bu boks apparati ledlari bilan o'ziga jalb qiladi. Ikki marta uradi, 5000 to'laydi. Bundagi afzalliklari: купюроприёмник, tanga приёмник. Mana aytyapman, biznes ishlaydigan biznesda. Oo. Bosib olish kerak. Cho'q 5000, cho'q 5000. Ya'ni biznes ishlayapti, ishlayapti biznes. Qilish kerak. Просто qilish kerak bo'ldi. Menga telefon qilinglar yoki direktdan yozaveringlar. Hamma yo'l yo'riqlarni ko'rsataman. Zo'r bo'ladi hammasi, bolalar. Zo'r.